Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga opa-singillarning onasi Sayyora Yunusovaning faoliyati haqida ma'lumotlarni taqdim etamiz. Sayyora Yunusova 1956 yil 25 fevral sanasida Toshkent shahrida ziyolilar oilasida tavallud topgan. Otasi harbiy, onasi shifokor bo'lgan. Oilada ikki farzandning kenjasi, akasi bo'lgan. Sayyora Yunusova o'rta maktabni tamomlagach aktrisalik bo'yicha o'qish uchun harakat qilgan. Uning ota-onasi esa san'atkor bo'lishiga qarshilik qilishgan. Shu sababdan u ota-onasidan yashirincha Toshkent teatr va rasmchilik san'at oliygohiga hujjat topshirgan. Ushbu oliygohda u dastlab qo'g'irchoq aktyorligi bo'limiga o'qishga kirgan. Lekin ushbu yo'nalishda o'qituvchi yo'qligi sababli o'qishni drama aktyorligi bo'limida davom ettirgan. Ota-onasi esa barcha qarindoshlaridan qizini aktrisa bo'lishini sir tutishgan. Juda ko'p spektakllarda rollar o'ynagan aktrisamiz filmlarda suratga tushishni yoqtirmaydi. Sayyora Yunusova san'at va madaniyat sohasidagi o'zining ko'p yillik xizmatlari uchun 1999 yilda O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist faxriy unvoni bilan taqdirlangan. Sayyora Yunusova turmush o'rtog'i bilan tanishganini quyidagicha izohlaydi. Turmush o'rtog'im Jahongir Qosimov bilan san'at sababli tanishganmiz. Kunlarning birida teatr yo'lagida Muqaddas Xoliqova, Zuhra Ashurova, Mahfuza Bobotillayeva, Luiza Qosimova bilan ertangi kunning jadvalini ko'rib tursak, eshikdan kulrang palto, oq sharfda bir yigit kirib kelgan. O'shanda yuragim jiz etgandi. Keyin bilsam Jahongir akaning ham yuragi allanechuk bo'lgan ekan. Do'sti rejissor Abduhalil Mingnarov bir yigit siz bilan tanishmoqchi deb elchilik qilgandi. 3 kundan keyin yuragini ochganlar, so'ng sovchi yuborganlar. 1984 yilda oila qurganmiz. 3 farzandimiz bor. Javohir rejissor, Bahodir montajchi. 2 o'g'limni uylantirganmiz. 4 nabiraning buva buvasimiz deydi u. Qizi Iroda esa Toshkent davlat sharqshunoslik institutining xalqaro iqtisodiyot yo'nalishini bitirgan. Hozirda qizi ham aktrisalik faoliyatiga qiziqib qolgan. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.